منو که شرایط کرد درسم همه یک ماشینه نره شنه که یه رخص خالت ده یه پیانگی ماشینه لر قچان بنا خواب قول دیگه خیران قول یپ من این ده هیده اوچله دن یالچه مگمس ده ابو ددم آگل لرگه ماشینه لر نیچیل بولد اوش دور یلده شنه خواب قول دیگه نمخل دیز بونچه پول ده خواه از منچه پول کتده ده بایلی سم از سین یرغزیاد کن وشه مهمان خانه گه هم مینه پول لرم کتده قویسه ایس چه دادم از لر قروب مینگه تابشر گرده خب اینده نمخ مخت سیز اینده مده مخت سیز اینده مینه اشتان خالده رو بیقه چخر واگن سیز اینده که اگر یودم از سین مینه اصابم دو بزرشون چخر دیزمه بیقه نمده مخت سیز نمده مخت سیز نمخ بیره یعنه منگه مهمان خانه بیرسم نمه؟ کل لیز جایده همه؟ آزو بونگه خنچه پول کتده بلسته من گنگستن کوب پول کتده نمه قویگن ایزی خره این؟ داده هم کرده لهم آزو بلنه؟ ماشینه لگه هم شو جایگه هم خاله برسه سین یرغزیاد کن به ایخمان خانه گم انچه منچه پول لرم کت کن جوندن خبرین باردر بلکم اکه همه یاش باله ایم اسمه گپ ایزو ایلب گپرین دادم میگه میخوام خانه بیرونده. آیا قطع رزگین چه؟ آنچه کوچیم که ات چندیز من؟ اوکی. کوی سینچ یال گلرین. میخوام خانه گشند تا تیار کنه بارو بتر دین کو. نمکل سان. ای میگه کارنگ. نمکل اساس. سیکان آیا قطع رزگ ولاساس من شو تیار بیزنس بیرونلر. اوزیز مشن خب کوی گنسس. حالا بر. بالیز بوم مس. فرزند دیز بوم مس. یک قوالاساس ده. حالا. فرزندلی بولیب کتا قواغنیس چه که؟ میره اغلیم کتا بولی اپتی منه نامون چیزیم که سالسان فرزندسیز لگیم ما این اگه بونچه بومسه اوت میدیگه مالنرنی منگه تخشتری اپسیز بومسه میخمان خانم تو زورا یرغز ها یا بیادن ایشتی اپن نمخی برگرلر اینه قنگر قیشو ایشلر اینه من اوزم بله من نمخلیش چه من عصبم گه تیگمین اوزیز بله بله بشیز خورین بو یعنی فوره لانه بارو کم از لانه من مخوالگه ساب قویگم اوزیز دادم گیم جوابن اوزیز بیرسیز یعنی مینه دادم گیم امال لب بارو یولم دن چه خورمی که من دادم گیم امال لبوتر میمم کری بوسی دادم اوزلر ایتدله اوکیم ملن گپلش مسلحتلش اگر راز بوسی شویر نبیر اوزی میخمه خانن یرغزگن دیدله دادم خیات دونه قدمه ایدلر چون دیزمه بلگنی زقلی من یاش باله ایم اسمه من قلاقم گه لغمه ایلا میسیس مزه قلب من شکم از لریز و توزتب حیدب حیاتی زود که زوری ای اول گرس خل شاشمه من گه ای تردیزو یاش لگیم ده شاشمه اول گرسندیم خل فرزندی بولین کتا قوالین من اولم کتا بولی اپده من تیزرا تیزرا اشیلن قلشم کره من اوچ از که هم بیتب قالده قره لیکن کوب پول کتی اپده ده من شو اوشو اویدن تیز راه چکی کتسه یخش بولد بولده ما کتی لیک حاضر اوبو کم کورب قالده محله دگیلرم هر کنو سوریده نمگه شاشستن بامون تیپسی دوتر مسین اشلمه ایده بولد من او استالر کتو آرده من بالنه گپلشتم من انا او خانه کچکی نباب قابده ما وای السلام علیکم وعلیکم السلام سلام علیکم خارمیله بر تنشیمز خوال خوریت کنه کن بر خطای مال آب کلش که کت کنه کن بر بیشون کن قرب ترین دوده اوشنگه بر کلیز بلن او تو کتیه تو دیگه ماشینه ده بر کرم او تیلی دیدیک یاش قروب ده که ها شنقه سلام علیکم خوجاین بگیم پلتش اپ کت اسمه اوکم بر پس تروب گفله شیلیک ایشیز قورین خب اوکی این ده کسرل بیکتین اسمسی آشکار قلد ده بیجزگه ایچمگن سین اویلا گن سن اکم کورو خسد قلد ده اویلا دینگه حواسم کلده خورسن بولدم شنقه اوی جای قوریات کنه کسن
Bir og'iz aytsang, hasharga kelardik, kelin. Kesatmang. Nima? Anavi kichkinagina uychada hammamiz birgalashib yashashimiz kerakmidi? Nima, haqqimiz yo'qmi? Alohida chiqib ketishga. Abolarimiz ham katta bo'lyapti. Ketdik. Endi sizga mazada. Farzandingiz yo'q. Bolangiz yo'q. Tushunmaysiz bunaqa narsalarni. Ertaga bola chaqali bo'lsangiz tushunasiz. O'zingiz bolalaringiz bilan mazza qilib yashagingiz keladi. Qiynalib ketdi keliningiz. Xafa bo'lmang unda. O'zi faqat ukangizga aql o'rgatasiz. Ishini, uyini, hammasini tergaysiz. Nima? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi sizni? Hozir ham orqamizdan kuzatib keldingizmi? Endi aka xafa bo'lmang, qarz so'rayverasiz-da. 1-2 bo'lmayapti. Hali mehmonxonani gapirasiz, hali eskirib ketgan kamazlaringizni tiqaverasiz. Nima qilishim kerak men? Men sizga aytdim, kamroq kelaylik shu yerga deb. Mayli. Ukam. Seni ishing yurilsa, men xursand bo'laman. Lekin kelin, siz aka-ukalarni o'rtasiga sovuqchilik tushirmang, xo'pmi? Farzandni bandasi emas, Xudo beradi. Omadingni bersin, ukam. Er-xotin bir-biridan battar. Bo'ldi qil. Aql o'rgatishdan boshqasiga yaramaydi. Bo'ldi qilgin. Ana, men sizga aytdim, kuzatib yuribdi desam yo'q deysiz. Ukam, sen ham shunaqa paytda pul so'rab qolganingni qara. Bo'ldi, bo'lgan ish bo'ldi. Nimaga xonani kichkina qilib qurishyapti? Chiz bergani shunaqa, men qayerdan bilay? Yur, dadamni oldilariga boraylik. Dadam bilan o'rtamizga sovuqchilik tushirib, aniq ishni rasvo qiladi bu odam. Yur. Sardor. Sardor. Menga qara. Noutbukimga sen tegdingmi? Ha. Nimaga tegasan? Ha? Nimaga tegasan? Ichidagi hamma narsani o'chirib yuboribsan-ku. Men senga necha marta aytganman? Tegmagin deganmanmi? Nimaga tegding? Ha? Nimaga tegding deyapman? Gapir, nimaga indamaysan? Jinnimisan, gapir! Necha marta aytdim senga, tegmagin, tegmagin deb. Mana qara nima qilding? Indamasdan jim turishingni qara. Gapir! Nima bo'lyapti? Nima bo'lardi, o'g'lingga qaragin. Mana necha marta aytganman. Ichidagi kompyuterga tegmagin, tegmagin. Ichidagi butun hamma biznes loyihamni yo'q qilyapti-yu. Endi yosh bola bo'lsa, nima qilib tekkan bo'lsa? Shuning uchun urushib tashlash kerakmi? Necha pul turadi bu kompyuter? Necha pul turadi, necha to'lab beray? Men kompyuterni qizg'anayotgan joyim yo'q. Buni ichidagi hamma bor ma'lumotni o'chirib yuboribdi. Tushunyapsanmi? Yosh bola qayerdan o'chiradi ma'lumotni? Qo'ysangiz. Rostini aytdingmi shunga? Gapir. Menga qarang. Ishchilaringizdan borib so'rang. Tegdingmi? Bo'ldi. Bolaga baqiravermang. Bor ishingni qil. Senga gapiryapman. Bor. Oyini oldiga bor. Sen-chi, bolani o'rtasiga tushmagin sen, xo'pmi? Bolani o'rtasiga tushmagin. Bir ikki marta tushding, mana dabdala qildi hammasini. Alamingiz bor-u, meni bolamdan olmang. O'zingiz o'g'lingiz yo'q-da. O'zingiz bolangiz bo'lganda bilardingiz. Bolani qanaqa ayash kerakligini. Nima? Nima deding? Bo'ldi qiling. Sen o'zimni jigarim bo'la turib, meni befarzandligimni yuzimga solyapsanmi? Farzandingiz bo'lganda bunaqa baqirmasdingiz birovni bolasiga. Sendaki. Sendaki ukam yo'q meni. Sen men uchun o'lgansan. Shu bitta temirni odamdan ustun qo'yib o'tiribsiz-u, texnikani. Qaytib meni bolamga boru. Ovozingizni ko'targaningizni eshitmay, tushundingizmi? Men keyin boshqacha gaplashaman. Bor ukam. Ko'zimdan yo'qolgan. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Qaytadan qidiring. O'zingizni ana u yerdagi ishxonangizdagi xodimlaringizdan so'rang. Kechirim so'rab o'tirmang yana ertaga kelib.
اگر فرزندیز بگنده بیده من شو تکنیکی ایزی بالا دن استون قویم استیز خاده فرزندم یوگلگین یوزمگه سالور مکن بله منو کم لگی ایزی یزم یه سال دیگه. اوزم مجیگرم ها. دیگه نهت کنده یم. خفه بومستم. او مینگه قره؟ بالا اینگه قره سین بومیده مو؟ بارا با اکم دی کمپیوتر لرگه تیگه بیتیگه نرسه درنه اوچرپ نشبته. آز منشونه دیگه با اکم بلن هروشب قالده. اولسن شومت آخه. O degene matah uçunan bolam nuruşadımı? O menge kara kana kadar hücretleri bırakken men kayırdan bilen. En nimege degene sağma kini kompüterlerge. Nimege bolamge bakırasız. Borin, akezge bakırın. O menge kara akemge gapıradigan gapını gapırıp oldum. Nimege buna kakladı. Kaçan geçe. Kaçan geçe indemeysiz akezge. Akez kalıp endi hatını otuptu mu? Bolamda nima ayıp? Ayıbı nima endi amakisini bolası yoğuligi mi? Menge kara. Bitti bolanı ipil olmaysam mı? Hozir kompyuterga tegadi, ertaga boshqa narsaga tegadi. Keyin telefonni buzadi. Yo, nimaga tegasa amakining kompyuteriga, ha? Nega? Nima qilyapsiz? Baqirmang bolam. O, menga qara. Akangizdan oling alamingizni. O'zi akangizni urgani yetadi bolamni. Ja, ehtiyot ko'r ekan nimaga kompyuterni ochib ketadi? Nima bitta bolani eplay olmayapsanmi? Qarab o'tirsang bo'lmaydimi? Ana o'kini ham idishlarni sindirgan. O'zini uyi bo'lgandan keyin sindiradi. Xohlagan ishini qiladi. Menga qara. Bitta bola bir kunda bitta ishkal chiqarishi mumkin. Mana buning 10 ta ishkal chiqaradi. Ozgina tarbiyalagin. Men ko'chada ishlarimdan ortib bunga qara olmayapman. Agar men o'zim uyda bo'lsam, o'zim bilardim qanaqa tarbiya berish kerak. Tarbiya haqida gapirar ekansiz, o'zingiz ham vaqt topib bolaga tarbiya bering. Menga qara. Yo ovozingni o'chir. Yo hozir u bu narsa qilib qo'yaman. O'chirmayman. Yo biz yashaymiz, yo akangiz yashaydi shu uyda. Yur bolam. O't. Tinchlik yo'q o'z uyingda ham. Boshqa uyga ko'chib ketmasam bo'lmaydi shekilli. Endi uka, qachon bularni oyoqqa turg'izasan? Shunaqa chirib yotaveradimi? Endi aka, men nima qilay? Ha, yurgiz dedingiz, ish boshladingiz, boshladim mana. Lekin furalaringizdan, kamazlaringizdan foyda yo'q. Ko'rib turibsiz ahvolimni. Men usta bo'lmasam, meni qo'limdan keladigani men bularni tuzatib bering. Men boshqaraman. Men qo'limdan keladigani aytaman akajon. Buni qara. Hammasi chirib yotibdi. Uning ustiga qarovsiz yotgandan ichidagi ba'zi bir narsalar ham o'g'irlab ketishgan. Aka, Abdusalom bor edi, bilasizmi? O'sha bolani chaqirdingiz. Mendan oldin ishladi. Ha, o'sha bola hammasini sotib yo yeb ketdi. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi, aka. O'sha gap, usta chaqiring. To'g'irlatib bering men bularni. Aka, endi ishni boshlayman. Bemalol bulardan katta soqqa qilsak bo'ladi. Shunchaki ishlatishni bilmayapmiz. Menga qara. Nima ishlatish, nima ishlatmaslikni menga o'rgatmagan. Shundaymi sen? Sen men qo'l ostimda ishlayapsanmi? Qo'l ostimda ishlayapsanmi, shiyrug'izga? Pulga keladigan bo'lsa, pulga. Pulni men tikaman. Lekin mana shu mashinalar hammasi yo'lga chiqish kerak. Turganda foyda yo'q. Aka, siz meni tushunmayapsiz. Pulni tiking. Tushuntiribman, tushuntiribman. Pulni tiking, men yurg'izaman. Men qo'limdan keladigan narsaga javob beraman. Qo'limdan keladigan narsani gapiraman. Lekin agar sen ham ukam tarafda bo'ladigan bo'lsang,
Shuni men salgina bo'lsa ham sezib qoladigan bo'lsam, unda yomon bo'ladi. Akajon, men hamisha sizning yoningizda bo'lganman. Men bunaqa og'ir vaziyatingizda sizni hech qachon tashlab ketmayman. Shuni unutmang, aka. Ota. Meni chaqirtirgan ekansiz. O'g'lim. Endi o'g'lim, mana ko'rib turibsan. Akang o'z biznesini yo'lga qo'yib qo'ydi. Ishlari yurishib ketdi. Sen ham ishing yurib ketishi uchun o'g'lim, mana shu mehmonxonani senga topshirmoqchiman. Bu yerga o'zing ehtiyot bo'l, ko'z quloq bo'lib, o'zing nazoratingga olarsan o'g'lim. Rahmat aka. Harakat qilaman. Endi akam ishlarimga aralashmasa bo'ldi. Men o'zim zo'r bo'lib ketaman. Bilasiz-ku, kimnidir qo'l ostida bo'lsam, unaqa ochilib ishlay olmayman. Menga qara o'g'lim, bu akang bilan oralaringda biror jiddiy gap bo'ldimi? Ishimga qaraganda gaplashmayotgan ekansizlar. Uyda ham, ko'chada ham, hovlida ham, yurish-turishda ham muomala qilmayotgan ekansizlar. Nimaga bo'zi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Endi dada, bilasizmi? Sizni aralashtirmaylik. Kelishib olamiz o'zimiz. Nima desam ekan? Endi siz gacha yetib borishi shart emas-ku. Mumkinmi? Ke o'g'lim, kel. Kel. Haliga chaqirtirgan ekansiz. Kel o'g'lim, o'tir. Keyroq kirarman. Men ukam bor joyda o'tirmayman. Keyin o'zim kelib, boshqatdan gaplasharmiz. Uzr. Hozir gaplashib olsak bo'lmaydimi? Uzr dada. O'g'lim, nima ish qilgansan? Akangni shunchalik sendan dili og'rigan, a? Nima qilgansan? Dada. Men ham 30 dan oshdim. Nimaga mendan so'ramayapsiz? Akang nima ish qilgan, seni bunchalik diling og'rigan deb. Balki ehtimol akam xafa qilgandir. Balki akam nohaqdir. Siz qiziqmayapsiz shunchaki. Seni boshinga tashvishlar tushgan chog'da, seni ishlaring yurishmay turgan chog'da, senga pul kerak bo'lgan paytda mana shu akang yoningda turdi. Senga madad bo'ldi, aka bo'lib, mehribon bo'lib senga yordam berdi. Endi akang yomon bo'ldimi? Siz boringiz uchun qiladi aka. Bo'lmasa men bilan umuman gaplashmaydi. Agar bugun o'lib ketsam, akamga shuncha yaxshi. Agar siz o'lib ketsangiz bugun, aka meni butunlay unutib yuboradi dada. Dada. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Agar men ishonsangiz, mehmonxonani topshiring. Agar ishonmasangiz, ana akamga berib yuboravering. Men o'zim bir kunimni ko'raman. Men qiynalib qolgan bo'lsam, boshimga ish tushgan bo'lsa, o'zimni o'zim ko'taraman. Sizdan foydalanmayman deb turib, boshimga ish tushib qiynalib qolganman. Akamga o'xshab siz ochib bergan bizneslarning orqasidan yashab yurganim yo'qman. Xohlasangiz bering.
Ağlamasayız. Men o'zim bir kunimni ko'raman. Lekin akam bilan gaplashmayman. Uka, seni ham, oilangni ham, hammasini yaxshi bilaman. Yaxshi oilasizlar. Lekin imoratni yarim pulini berib, yarim pulini to'lamay ko'rinmay ketding. Agar olmaydigan bo'lsang, meni mijozlarim juda ham ko'p, ularga sotib yuboraman. Mana, ukang 5 xonali kvartiraga pulini to'lab, hujjatlarni olib ketdi. Ya. Qachon to'lovini to'lab ketdi? Mana, kuni kecha. Hammasini to'lab ketdi-ku. Nahotki shu ukenchalik pul topa olmasang, ukam? Hozir to'xtayan ke, to'xtay. Pul so'raganimda pulim yo'q. O'zimni xarajatlarim bordi, pulim ishlatib yordim degandi-yu. Demak, bu yerda ham uyib qo'ygan ekanda. Aka. Endi meni ham to'g'ri tushuning. Ukamni fe'lini qanaqaligini ham bilasiz. Menikini ham bilasiz. Ukamni topish tutish yaxshi. Men otamning qo'liga qarab qolgan farzandlardan emasman. Mayli aka. Azgina sabr qilib turing. Men bir amallab to'lab ketaman. Mayli ukajon. Bir hafta sabr qila olaman. Lekin yaxshiroq bir xaridor chiqib qolsa, xafa bo'lmaysan. Keyin bu uydan umidingni uz. Xo'p aka, xo'p. Akang bo'layni urushsa, uni ham haqqi bor. Endi shunga shunchalik qilib dilini og'ritishing yaxshimi? Yana befarzandligini yuziga solyapsan. O'zini dardi o'ziga yetadi, bolam. Endi aralashmagan siz qoluvdingiz bor-u? Men o'zim bilaman. Kimga nima deyishi? Sizlarga bunaqa tarbiya bermagandik, bolam. Obbo. Oye, ertaga bir 8ta muammoyimni hal qilishim kerak. Miyam og'rib yotibdi o'zi. Ishlab kelyapman. Uxlasangiz bo'lmaydimi? Qanday uxlayman, bolam? Ikkita jigar bir-birini go'shini yesa. Kimim bor sizlardan boshqa? Sizlar ahil bo'lmasanglar, kelinim nima qilsin? Ahil qiladigan sizlar, bolam. Kechirim so'ragin akangdan. Xo'pmi, bolam? U bilan gaplashadigan gapim yo'q meni. Unaqa demagin, bolam. Agar ozgina meni o'ylasa bor-u, bunaqa gaplarni gapirmasdi o'g'lingiz. Ozgina o'zini yig'ishtirib olsin. Endi ja dadamni bizneslarini qilyapman deb o'zidan ketavermasin. Menga bor-u. O'g'lingizni o'ligiyu tirigiyu farqi yo'q. Onang tirik ekan. Tirikligimda ham, o'lganimda ham vasiyatim ahil bo'linglar, jon bolam. Senga oxirgi so'zim shu. Ahil bo'linglar, jon bolam. Oye. Gapimni yerda qoldirmagin, jon bolam. Shu yoqmayapti gaplaringiz. Menga bunaqa gaplaringizni gapirmang. Ana o'g'lingizga gapiring. Men o'zim bilaman, qanaqa yashayman, kimga nima deyman, nima qilaman. Shart emas, tushundingizmi? Menga unaqa edi deb hayotni o'rgatmang. Men bilib-bilib ishlarimni qilyapman. Undan ko'ra o'g'lingizga ayting, bilib-bilib ishini qilsin. Ana dadam qilib bergan bizneslarni qilib, men o'tirib o'tirgan joyda, men bitta noutbukda o'tirib biznes qilyapti. Men o'zimni o'zim noldan ko'tarmoqchiman. Tushundingizmi? Ana o'g'lingizga borib, dadamning pullarini qanaqa sarflashini, qanaqa ishlatishini o'rgating. Men ishimga aralashmang, iltimos. Men o'zim bilaman. Menga yoqmayapti gaplaringiz. Boring, ana undan ko'ra katta o'g'lingizni olib,
o'tirg'izib olib, gaplaringizni gapiring, ular eshitadi. Chunki ularni puli bor, ularni boru, tepasida ularni sponsori bor, adasi oyisi bor, ta'minlab qo'ygan. Menga o'xshab ko'chaga chiqib, o'zi ish qilib pul topayotgani yo'q. Shu narsani tushuntirib qo'ysangiz, ozgina o'ziga kelib oladi. İnsof bersin o'z Allohim. Menga qara. Ey, akam boru, men ishtimga keldi. Sen nega bu furalar bo'lmaydi, u yo'q, bu yo'q deyapsan? Menga qara. Sen o'zi pulni menda olgansan-ku, to'g'rimi? Ha, sizdan olyapman aka. 1-2 so'm pul oldingmi o'sha odamdan? Yo'q, hal olganim yo'q, to'g'risi. Ya bo'ldi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi deyurmagin. Akamga bo'ladi degin, dadam beradi pulni. Sen yo'q, yo'q qilib 5-6 oy o'sha yerda o'rlashib yurib, 1-2 so'm pulini olgin, akamni, dadamni pulini olgin. Xo'p akajon, siz nima desangiz shu, lekin aka, akangiz bilasiz-ku. Ozgina qaysarlik qilyapti. Bu yurmaydi bu kamazlar. Bo'lmaydi deb turib, aynitsan. Dadamga borib aytib, menga tiqmoqchi bo'lyapti. Qanaqa bolasan-san? Men senga nima degandim? Aka zo'r bo'ladi. 3-4 so'm tiqing, 3-4 so'm tiqing deb 5-6 oy ushlab turgin. Hozir meni qo'limdan mehmonxona ketib qolsa rasvo bo'ladi. Qanaqa bolasan, ay? Mana bu yerda qurilish ham to'xtab yotibdi. Yo, akamdan ham 3-4 so'm olayotgan bo'lsang aytgin. Yo, aka, unaqa bo'layotgani yo'q. O'zi hamma pulni sizdan olaman. Men akangiz hali 1 so'm pul bergani yo'q qo'limga shu paytda. Qayerdan beradi? Bera olmaydi u. Dadamni boshini xotirishdan boshqa narsaga yaramayapti. Akam, ana unda qayerdandir mana u yerni bilib kelib qoldi-da. Sen aytmading ish qilib? Yo'q. Qara, sen aytgan bo'lsa. Nima aytganim? Yo'q, men sizga lekin shu akangiz orada titkilanib yuruvdi. Uf, va shuni bir og'iz aytsang bo'lmaydimi? Nega qo'yib qo'ydim seni u yoqqa? Bugun borib otamga aytadi endi hovli qurayotganimni. Ey, menga qara. Men ham akam bilan maslahatlashib qo'ygim keladi. Qo'liga to'rsin pul tushsa, berib turgin, uni qilay, buni qilay. Hali farzandli bo'lsin. Bitta bola katta qilsin. A meni o'g'lim, ko'ryapsan, 4-5 sinf bo'lib ketyapti. 3-4 ta bolamni katta qilgunimcha mana bu uy ham bitib qoladi. 3 so'm topsam, 4 so'm topsam akamga beraversam nima bo'ladi? Ey, ko'zingga qara, zo'r bo'ladi. Men ko'ryapsan, ishlar zo'r. Sen men bilan bo'lavergin. Xo'p aka, men sizga aytmoqchi edim. Ulgura olmay qoldim-da. U aytmoqchi edim, ketmaydi. Aytish kerak. Telefonni ola olmasam SMS yoz. Xo'p akajon. Uzr endi, ayib mendan o'tdi. Ehtiyot bo'lgin. Katta ishlar oldinda hali. Xo'p bo'ladi akajon. O'zing ham birorta ishing bitmaydi bo'lmasa. Agar akam biror bir kattaroq pulli bu narsaga aralashib qolsa, aytgin. Tushundingmi? Xo'p. Meni xabarim bo'lsa. Xo'p akajon. Qara, senga ishondi. Mana bular nimaga sekin ishlayapti? Bo'ldi, bo'ldi, o'zim qarayman bularga. Qaragin. Xo'p, siz bemalol ishlaringizni qiling. Mabodo akam kelib, nima qilib yuribsan desa, u naryoqdagi hovlini meni qarindoshlarim quryapti, shunga aylanib yuruvdim deb qo'yurgin. Xo'p bo'ladi akajon. Men ishlarimni qilib yurganingni bilmasa, xo'pmi? Xo'p. Ishondim. Akajon, yaxshi boring. Qani bo'linglar, bolalar, bolalar. Tezlashamiz. Uf. Jonimga tegib ketdi. Nima bo'ldi yana? Nima baqir chaqir bo'lyapti tashqarida? Ey, ko'rmaysizmi? Akangizning o'g'li jonga tegib ketdi. Qizingizni qo'ymaydi. Borib shuni qulog'ining tagiga bitta tushirib keling. Zora o'ziga kelib qolsa. Nima? Endi bir kami seni uyingdagi akangga, ukangga o'xshab men o'z akamni bolasini, ukamni bolasini, singlimni bolasini urib, o'rtaga sovuqchilik tushirishim qoluvdi. Seni gapingga kirib. Mengachi nasihat berguncha avval o'zing jigarlaringni bilib ol. To'polon qiladimi? Yuguradimi? Narsalaringni ostin-ustun qiladimi? U mani jigarim bolasi, shundaymi? Avval o'zingga boq, keyin nog'ora qoq. Meni o'zingni ukalaringga o'xshatma.
Bari o katınge kara. Bu işleyetkenizge kança buldu bir yerde oğlum? Ançadan beri işlep durumuz hocayın. Bu yerge herkıl adamlar keledi, her hayadan keledi. İşçimçesiz ular bilen yakşı muamalada bulmaz ekansız. Bir çırali salamalı kılıp, hürmatını kılıp mihmaları yaş kutuvamaysız mı? Onda bu gen yok hocayın. Başka kaplarama işte yapman. Bazı bir khanalar ki, nikahsız bo'lgan erkak bilan ayollarni ham qo'yayotgan ekansiz, shundaymi? Ha, yo'q-e, unday bo'lgan yo'q, xo'jayin. Qayerdan eshitaman bu gaplarni bo'lmasa? Sizga noto'g'ri xabar berishibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Xudoga shukr, rahmat, rahmat. Tinchmisizlar? Dadam kelganlarni nega bir og'iz aytmading? Xonaga olib kirib kutib olmaysanmi? Uzr xo'jayin. Bo'pti, ishlaringni qilib turgin. Xo'p, mayli. Bor. Uzr endi dada. Bolalar endi ozgina yoshda. Ishga olishdan oldin o'g'lim. Bularning har bittasi sinab ko'rish kerak. Ishga yaraydimi, yaramaydimi? Har joydan bu yerga odam keladi. Har xil shaharlardan, viloyatlardan keladi. Undan keyin boshqa gaplar ham eshityapman. Har bir xonaga begona erkaklar ham, ayollar ham kirib dam olayotganmish. Shunaqami? Yo, unaqa emas. Qayerdan bo'lmasa bu odamlar gaplarini chiqaradi. Qayerdan bu gaplarni eshitamanman? Axir. Axir qanchadan qancha halol pokiza oila biz sabab ajralib ketadi-ku, hayoti buziladi-ku. Ana nazoratga olmaysizlarmi? Men yosh bola emasman u sizga. Qachongacha meni ishlarimga aralashmoqchisiz? Kimdir nimadir degan bo'lsa, dushmanchilik qilib u to'g'ri bo'lavermaydi-yu. Mana kameralar bor. Kelib tekshiring bo'lmasa. Menga o'zingizni shaxsiy biznesingizda bergansiz. Bo'ldi-da endi. Men senga ishongan edim. Halol poksa ishlaysan deb o'ylagan edim. Lekin atrofdagi gaplar meni malomatga qoldiryapti. Dada, men sizga unaqa emas dedim. Bir kun, bir kun pushaymon bo'lib, ko'z yosh to'kib oldimga kelasan. Ana o'shanda, mana shu gaplaringga javob berasan. Ha, javob berasan. Men o'zimga o'zim javob bera oladigan bolaman. Yosh bola emasman dada. Siz ana akamni ishlarini tekshiravering. Men ishlarim joyida. Endi bola ikki marta salom bermaganiga. Endi olib qo'ymoqchimisiz? Agar olib qo'ymoqchi bo'lsangiz, olib qo'yavering. Men boshqa ish qilaman. Olib qo'ysam, olib qo'yaveraman. Boshqa ishing qilsang, qilaverasan. Hozircha halol ishla, pokiza ishla. Faqat meni tergayverasiz. Akamga yo'q, ukamga ishingiz yo'q. Undan ko'ra ana ular bilan shug'ullaning. Mendan boshqa ishingiz yo'qmi? Yopishib olasiz bo'sh bo'lishingiz bilan menga. Otangga bunaqa gapirma, shundaymi? Bunaqa gapirma! Undan ko'ra ayting, ana opangga bermoqchiman, ukangga bermoqchiman deng. To'g'risini ayting undan ko'ra. Bor jona, sen bilan keyin gaplashaman, bor! Tobba.
Ey ahmak bala. Akam koyma yaptı. Dadam kafa bulmasınlar deyip mende. Bana şu biznesin sen o günde mehmohananı men yürütemem deyiptir. Mehmohanaya ana Abdusalom kana kadar kızlarını opkirgan. Ularını hayda varaman deyip man o bollarını. Akam dadam geyoman korsat çerçeve yaptı de. Çünkü seneye maslahatin kere. Senem işlegen sen. Katta katta biznesmenlerini sotuv bo'limlarida ishlagansan. Nima deysan? Ahvolni ko'ryapsizmi? Shuni ko'ryapman. Buzuq mashinalarni o'zingizga ravo ko'ryapsizmi? Otamni norozi qilmaydiyapman. Ha, endi otamni rozi qilaman deb a shunda yaxshi ishni tashlab shu yerda ishlaysizmi? Aka, zambir nima maqsad qilib qo'yganki shunaqa ishni sizga bergan? A kredit, kredit olib bu narsa qilib men bu ta'mirlab, chiroyli qilib yo'lga tushirib olsak bo'lar? Qachon? A shu 5-6 oyda bo'lsa ham, plusga kirarmiz? Ha, plusga. Yonimda turarsan, sen texnika bo'yicha o'qigansan, diploming bor. Endi bir er xotin qo'shq o'kiz deydi eskilar. Men noroziman. Ha, 5-6 oy qanday o'tishini tasavvur qilyapsizmi? Dadamga yomon lovurib, akam mashindoq qildi. Gaplashgim ham kelmayapti. O'zi uyda tiqilib yashayotgan bo'lsak. Men qarshiman bu ishga. Ahvolni qarang. Nimadir yo'li bordi, o'yla, o'yla. Yo'q, yo'q. Qarshiman. Akas o'zining ishida qolsin. Mehmonxonani ish rosa yaxshi. Nima deb akamni qaytarsam bo'lar? 100 marta tushuntirdim dadamga. O'sha menga aytayotgan gaplaringizni o'sha akangizga ayting. 100 marta aytdim. Keneyim bilan ikkovi birlashib, dadamni o'rtaga qo'shib, mana shuni menga o'tkazib yubormoqchi-da, mehmonxonani olib qo'ymoqchi. Endi bolalar sharmanda qildi. O'sinda ham juda ham gap ko'pdi. Erini mana shunday egolayotgandir-da. Men qarshiman. Bo'lmaydi bu ish. Yangiydi hammasi. Yangiya. Ana u mehmonxonadan 4ta beradigan pulga dadam mana shuni olib bergan. O'z akangiz nima qilgan bularni? Ay, yaxshiroq bir ta'mirlab, ijaraga bersin. Ay, yangi puralarni mana shu ahvolga olib kelgan. Qayerdan ta'mirlaydi? Nima bo'lsa shu mani uydan ham chiqarib yorsa, dadamni bizneslardan ham tirikligida hamma yaxshi pul keladigan joylarni olsa. Mana o'sha biz uchun qurgan uyini sotib, dadam mana shularni olib bergan. Endi mana seni hovlingni sotdik. Mana biz bilan yashab turgin. Hali ishim zo'r bo'lib ketadi deb dadam boshini aylantirib oldirgan edi. 24 ta fura. Xullas bunday qilamiz. Uyga qaytganimizda men o'sini bilan gaplashib ko'raman. Eriga tushuntirsin. Siz rozi bo'lmang. Shunda yaxshi ishni tashlab. O'ylab ko'rsan, nimadir bo'lar. Furalar qabristoni. Dadajonga ham hayronman. Qanaqa bir chiroyli bir qarisa ko'zni yashatadigan bir. Yuring ketaylik, bo'g'ilib ketyapman. Menga qara. Bo'ldi, bo'ldi, eshitdim. Qara. Eshitganingiz bilan baribir o'sha akangizni aytganini qilasiz. Oleksga qo'yaylik qani, sotsak nech pul bo'ladi? Balki ularni sotib biror ish qilarmiz. Sen ham tiqilib qilaverma. Sen endi texnika bo'yicha o'qigansan, ishlagansan, 2-3 ta sotuv bo'limlarida narx-navolarini hech bo'lmasa bir aniqlab berasanmi dedim-da, sen ham. Bunday temir tersak qanchaga ham ketishi mumkin? O'ylab gapiryapsizmi? Yuring, ketdik, bo'g'ilib ketyapman. Men ham o'qishni tugatay deb qoldim. Shunga bir o'yladim, o'zimni biznesimni boshlamoqchiman. Nima maslahat berasiz? Nimadan boshlasam bo'ladi? Sen hali yoshsan, ukam. Bu biznes xuddi qumorga o'xshaydi. Birda yutsang, birida esa yutqizasan. Raqiblaring och bo'ridek senga hamla qilishi mumkin. Ularga chap berishim ancha mahorat talab qiladi. Sen oldin o'qishlaringni tugat.
O'zingga yaxshiroq sharoit qilib ol. Xo'p. Ana undan keyin seni o'z yonimga olaman. Xo'p, rahmat. Biznesni hammasi asrorini o'rgataman. Mardon! Mardon! Qatta yuribdi bu. Mardon! Dabay xo'jayin, qatta yuribsan? Shu yerda edim ichkarida. Dadam nega unaqa deyaptilar? Nima qizlarni qo'yyapsanmi sen mehmonxonaga? Kimdir dushmanlik qilayotgandir-da bizga. Yo'q-e. Gap yo'q lekin. Qayerdan eshityaptilar? Bilmadim. U menga qara. Agar birorda qizni qadam bosganini bilib qolsam yomon qilaman bola lekin. Unaqa bo'lmaydi. Bor kameralarni ko'tar. Hammasini ko'raman hozir bitta-bitta. Bordi dem senga. Xo'p. Agar u bu narsa ko'rib qolsam o'zingdan ko'rgin. Qamalib ketasan aytib qo'yay. Shunaqa ham bo'ladimi odam? Bu gapni kim yetkazibdi ekan, ha? Yo, akam yetkazdimikan? Ana, akam yetkazgan. O, akam kelmadimi? Agar akam keladigan bo'lsa, kiritmalaring ichkariga. Qadamini bosmasin bu yoqqa. Shunchalik ham qilasanmi? O'zingni ukangga. Farzandlaringizni oldingizga olib bir maslahat bersangiz bo'lardi. Rahmat onasi. Janjallashib qolganlariga ham ancha bo'ldi. Keng hovlida aka-ukalar dushman bo'lib yashashyapti. O'zingiz bir oldingizga olib nasihat qiling. Baribir sizni aytganingizni qilishadi ular. Onasi, qancha gapirdim. Har bittasini alohida chaqirib nasihat qildim. Lekin bilmadim shayton aralashganmi bularning ishiga, bilmadim. Lekin eplolmayapman. Aka-ukalar bir-biriga hech mehrli, oqibatli bo'lmayapti, bilmadim. Bilmadim oxiri nima bo'ladi onasi, bilmadim. Bilmayman onasi. Sen ham oqsib bergansan axir. Allalab beshi quchoqlagansan. Balki onaning gapiga quloq solar. O'zing ham chiroyli bir nasihatlar qilgin onasi. İnsof bersin Alloh, insof bersin. İnsof bersin. Orqamizda qolsin bular. Mehr oqibatli bo'lib orqamizda qolsin. Chirog'imizni yoqadigan shular. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke bolam, yaxshi kelding. Va alaykum o'g'lim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi dam oldingizmi? Alloh umring uzoq qilsin o'g'lim. Ha, rahmat. Yaxshi bo'lyaptim o'qishlaring bolam. Rahmat bobo. Bu eshitib qoldim. O'g'lim Qodirjonni oldiga boribsan. Ha, maslahat so'rab borgandim. Ozgina niyatlarim bor, biznes qilmoqchiman debsan. Biznes yo'llarini tanlabsan, shundaymi o'g'lim? Shunday bobo, shunday. Maslahat so'rab borgandim akamni oldiga. Pul so'rabsan, shundaymi? Shunaqa. Endi gap bunday o'g'lim. Mana o'qishingga yordam beryapmiz. Hamma sharoitni yaratib beryapmiz. Ilm olgin, o'qing, hali yoshsan, Xudo xolisa, hali vaqt soati kelar. Mana mashinani ham kelinga haydashni o'rgatdim, mayli. Piyoda yurmasin, beramiz. Ilm olsin, beramiz. Yurtga kerakli inson bo'lsin, beramiz deb harakat qilyapmiz. Lekin bolam, vaqt soati kelib biznes ham qilarsan. Vaqt soati kelib, bu ishlar bilan ham shug'ullanarsan. Lekin hozir bolam, avvalo o'qishingni eplagin.
Yaxşı ilim bolgin bolam. Yaxşı bir sahanın sahibi bolgin. Yaxşı bir hunarın egesi bolgin. Ertege otanga rahmat, onanga rahmat degen, elin yurtun duasını oladigan harzan bugün bolam. Keyin biznesim bolar, başka yollarım topilib ketar bolam. Uzumuz karışımız. Mana buving, man, ota-onang, hammamiz. Sizler baxtli bo'lsanglar bo'ldi. Birdan bir niyatimiz shu. Rahmat bobo. Orqamizda sog'liq, qobil farzandlar, nabiralar qolsin. Niyatimiz shu bolam. Rahmat bobojon. Boboyni gapiga kirsang, hech qachon kam bo'lmaysan. Qo'l bo'ladi. Rahmat o'g'lim, baraka top. Qani choyda olinglar. Olinglar, olinglar. Ol, issig'ida ich. Ol bolam. Uka, men sizlarga hayronman. Bu bitta uyda yashab turib, gaplashmaslik. Bu nimasi? Nimaga buni qaqilyapsizlar? Bu ish sizlarga yarashmaydi. Hamma narsangizlar bo'lsa, har bittangizning qo'lingizda biznesingiz bo'lsa, uyda boylik bor, hamma narsa bor-u, faqat mehr oqibati yo'q. Qachongacha bunaqa qilib yashamoqchisizlar? Bitta uyda turib, gaplashmaslik bu g'alati emasmi? Menga qarang. Bizani uydagi ishlarga aralashmang. Axir beradigan odam kerak emas bizga. Akamni bu qilgan ishini umuman kechirmayman. Men o'ziga ham aytganman. Biroq shu o'g'lingni urishgan bo'lsa, sen shu o'rtaga tushishing to'g'rimidi? Qaytinga aksincha, akangni oldida turib, o'g'lingni tarbiya qilsang bo'lardi-ku. Meni o'g'limni tarbiyasi zo'r. Meni o'g'lim tarbiyasiga hech kim aralashmasin. O'zimni aqlim yetadi. Opa, siz bu uyda nimalar bo'layotganini bilmaysiz. Bo'ldi. Shu uchun kelyapmidingiz? Meni ishlarim bor, agar mana shu gapingiz bo'lsa. Men hamma gapimni gapirib bo'lganman akamga. Meni ishimga ham, hayotimga ham, oilamga ham hech kim aralashmasin, burnini ham tiqmasin. Ey, men qara, seni hayoting hech kimga qiziq emas, tushundingmi? Shu hayotni hayot deyapsanmi? Bu meni akam deb loqal hurmat qilishni ham bilmading-ku. Opa, men bu kezga ayting. Men bu odam bilan umuman gaplasha olmayman. Meni ishimga ham, oilamga ham umuman aralashmasin. Men ham bo'lib turganim yo'q. Sen bilan gaplashaman deb. Opa, gapingiz bo'lsa ana akam o'ziga gapiring. Dadam ko'rishga kelgan bo'lsangiz, o'ziz ko'rib gaplashib xabar olavering. Lekin men oilamning ishiga hech kim aralashishiga qo'ymayman. O'ylaganingiz uchun rahmat. Lekin hammasi siz o'ylaganingizdek emas. Hech qachon hal bo'lmaydigan narsa. Qodir, endi sen ham aka bo'lib bir marta ukangni gapiga kirsang bo'ladi-ku. Sen har holda kattasan. Nima opa? Endi ukamni oldida bosh egishim qolavmidi? Ha? Ha, bu akayam demayapti-ku. Nega men uka deyishim kerak? Sen ham jiyaningga qo'l ko'tarib, to'g'ri ish qilmagansan-da. Bilib qo'ying, opa. Kurakda turmaydigan gaplarni men hazm qila olmayman. Nima deb o'ylasanglar, o'ylaveringlar. Lekin opa, menda bunda yukam yo'q. Tushundingizmi? Nima qilsa bo'ladi? Bu bolalarni qanday qilib murosaga keltirsa bo'ladi?
Tövbe. Aka, mana bir hafta muhlat deb muhlat bergandingiz. Bir haftadan ham o'tdi. Shunga bir taklif bilan kelgandim. Bilasiz, eski furalar garajim bor. Shu garajimni sizni nomingizga o'tkazib tursam. Bir oy ichida men pullaringizni olib kelsam, olib keldim. Olib kelmaydigan bo'lsam, yog'ini keyin yana bir gaplashamiz. Nima deysiz shunga? Mayli, sharoitingga qara. Aka, o'ylab ish qilyapsizmi? U yoqdagi furalarni bu yerga o'tkazib bera olmaysiz? Hali bizneslar bor. Ertaga o'xshamay qolsa, kim kafolat beradi bunga? Ey, men ko'p aql o'rgatmagan, xo'pmi? Sen nimaga olib keldim o'zi bu yoqqa? Ko'rgan senga shu joyni, yoqsa olamiz, yoqmasa yo'q deding. Yoqdi deding. Menga ham yoqqan. O'shaning uchun olaman deb turib oldim men ham. Pulim yo'q bo'lsa ham. Aka, menga ku yoquvdi. Lekin men bunaqa ekanligini bilganim yo'q. Yana qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymaylik. Aka. Mening gapim shu. Bir oy ichida agar pulingizni qaytarmasam, o'sha furalar garaji ham hammasi sizga bo'ladi. Bo'pti uka. Senga bo'lmasa bir oy muhlat. Xo'p. Agar bir oy ichida shu pullarni topib kelmasang, garajlarim, furalarim hammasi mening nomimga o'tadi. Bo'ldi, kelishdik aka. Sen bo'lmasam garaj hujjatlarini hammasini akaga bergin. Xo'pmi? Xo'p, siz nima desiz shu. Menga qarang, qayerdan bo'lmasin sultonni menga topib berasiz. Opajon, men bu yerda oddiy xodimman. Sulton akaning qayerda ekanligini bilmayman. Men bilmayman, qayerdan bo'lmasin menga sultonni topib berasiz. Opajon, men sizga yana bir marta aytayapman. Men sulton akaning qayerdaligini bilmayman. Xolasiz telefon raqamini berishim mumkin. Telefon raqami o'zimda ham bor. Menga topib bering. Mendan ancha qarzi bor. Opa, nimaga tushunmaysiz? Xo'jayinni topib bera olmaymiz. Assalomu alaykum, tinchlikmi? Nima gap? Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Sultonni izlab kelgandim. Uzr. Sultan bilan qanday aloqangiz bor? O'g'lingizning mendan qarzlari bor. Qancha qarzi bor ekan? 200 million so'm. Ancha bo'ldi olgan ekan? Ha, ancha bo'ldi. Ha, ukam, sen ishingni qilavergin. Ha. Ancha bo'ldi olgan ekan? Ha, ancha bo'lgan. Anchadan beri telefon qilaman. Ishxonalariga kelaman, yo'q u kishi. Topolmayapman. Shunaqa deng-ku. Gap bunday. Singlim. Siz ertangidan bir xabar oling. Men surishtirib aniqlay. Agar haqiqatan ham sizdan pul olgan bo'lsa, unda sizni pulingizni o'zim to'layman. Men bunga so'z beraman. Siz hozir borib, damizonga ertangidan bir xabar oling. Gapingizga ishonsam bo'ladimi? Albatta, men uni otasi bo'laman. Ishoning gapimga. Xo'p, sizga ishondim. Bo'lmasa men ertaga kelaman. Mayli, singlim, mayli. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum, o'g'lim. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, rahmat. Duo qilsiz, ishga borsam. Xo'p, bo'ladi, o'g'lim, lekin senga aytadigan ikki og'iz gapim bor, o'g'lim. Maylimi? Agar ukam to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, keyin gaplasharmiz. O'g'lim,
2 daqiqa o'tiring, xo'p, degin, kelib olaman. Mayli. Safarlaring bexato ishlaring o'ngidan kelsin, xol. Allohu akbar. Olam. Meni bir narsalar juda qiynab turibdi, bolam. Xonadonning fayzi barokat. Yaxshilik, ezgulik, mehr oqibat ko'tarilib qolyapti. Sandal iltimosim. Sen endi katta o'g'limsan. Ukan tug'ilganda esingda bormi? Qanchalik xursand bo'lgan eding. Meni ham ukam bor, qanotim bor, jigarim bor deb. Xursand bo'lgan eding, o'g'lim. Endi ukanga sen ham ozgina nasihat qil. Ko'p narsalar eshityapman. Ukang nopok yo'llar bilan pul topyapti. Ukang har xil nopok yo'llarga kirib olyapti, o'g'lim. Sen ham ozgina bo'lsa ham gapirgin. Akasan-ku, mehrli oqibatli bo'linglar. Bir-biringizga mundoq oqibatli bo'linglar. To'g'ri yo'lga boshla ukangni, o'g'lim. Dada. Baribir men aytganimni qilmaydi. Yaxshisi o'z gaplasha qoling, dada. O'g'lim. Tepsa tebranmaydigan bu o'g'lingiz. Aytdim. Gapirdim. Baribir foydasi bo'lmayapti. Dada. Men sizga avval ham aytganman. Meni bunaqa jigarim, bunaqa ukam yo'q. Unday dema, bolam. Unday dema. Azal-azaldan siylay rahm degan narsa bor. Xonadonda aka-uka, ota-bola bir-biriga mehri oqibatli bo'lmasa, fayzi barakot bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi, bolam. Gunoh. Ozgina bo'lsa ham selam nasihat qilgin. To'g'ri yo'lga boshla, bolam. To'g'ri yo'lga boshla. Onangga men ham gapirdik. Lekin xonadonimizda agar mehr muhabbat oqibat bo'lmasa, barakot ham, fayz ham, yaxshilik ham mehr oqibat ham bo'lmaydi, bolam. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Dada. Nega aynan menga gapirasiz? Nega ukamga gapira olmaysiz? Yo'q. Chunki men sizlarga do'xpo'p saqla olmayman. O'shaning uchun faqat menga gapirasizlar. Ha? Mayli. Lekin bir narsani aytib qo'yay. Men ukamga hech qachon men unga yalinmayman va u bilan gaplashmayman, dada. Ah, farzandlar. Ota-onani duosini olmagan farzand baxtli bo'larmikan? Ota-onani norizo qilgan farzand ertaga nima bo'ladi? Men mana bu narsani sizga sovg'a qilib olib keluvdim. Oy, tug'ilgan kunim emas-ku. Ham birorta ham bayram emas. Tinchlikmi buni sababi nima? Ha, endi sizda chiroyli ayollarga bayramda, tug'ilgan kunda sovg'a berilmaydi faqat. Xo'sh. Nimaga keldingiz? Maqsadingiz nima? Hozir Sulton aka nima ish qilib yurganlarini bilasizmi? Nima ish qilib yuribdilar? Ishlari yaxshimi o'z o'ylani? Sulton aka ko'chada har xil qizlar bilan har xil joylarda yuribdi. Siz bo'lsa, shu katta xonadonda qozon-tovoq ishlariga aralashib yuribsiz. Bunaqa yurish sizga yarashmaydi. Hozir shu gaplarga meni ishonadi deb o'ylaysanmi? A?
ishonasmi? Ishonmaysizmi? Lekin bu haqiqat. Meni ogohlantirganing uchun rahmat. Lekin oilamning muammosini o'zim hal qila olaman. Agar gaplaring tugagan bo'lsa, o'rningdan turib, ko'zimga ko'rinmagin. Yana bir o'ylab ko'ring. Xato qilyapsiz. Men nima ish qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. Yo o'zing ketasan. Yo militsiya chaqiraman. Yo'qol uyimdan. Bu narsalarni Sultan akamga aytsammikan, aytmasammikan? Yoki rostdan hozir kim bilandir yuribdilarmikan? Bu hayotim mana shu ishlamaydigan yaroqsiz yuk mashinalar kabi hayotim ham yaroqsiz bo'lib qoldi. İşlerim ham yürüşmeyapti. Bu yoqda ukam bilmayman, mendan nima xohlaydi. Nega bunaqa? Nima qilsam ekan? Hayot shunaqa ekanda. Nima ishga ham qo'l urmay. Hammas orqaga qarab ketyapti. Xuddi bular kelishib olgandek. Ukam ham meni yomon ko'radi. O'z jigarim, farzandsizligimni ham yuzimga solib ketdi. Mayli. Bu ham yaratganisini o'dir. Babajon. Nimaga dadam bilan amakim gaplashmay qo'ydilar? Yoki men sabablimi? Bolakinam. Senda hech ayb yo'q, bolam. Ular o'zlari shunday arazlashib qolishdi. Qo'yaver. Yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa bolam. Senda hech ayb yo'q, xavotir olma bolam. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum qizim, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat bolam. Sizga choy olib kelib beraymi? Yo'q, shart emas bolam. Sizga ikki og'iz aytadigan gapim bor edi. Eshitaman. Bolaginam, sen bir pas chiqib o'ynab turging, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Baraka top. Bora qol bolam, bora qol. Ona qizim. Eshitaman. Ko'rib turibsiz. Xonadonimizda aka-ukalarim bir-biridan mehr oqibati yo'qligi uydan fayzi barokati yo'qotdi. Endi har holda siz jufti halolsiz. O'g'lim Qodirjonga ozgina bo'lsa ham nasihat qilib, aka-ukani yarashtirishga harakat qilsangiz savob bo'ladi. Har holda endi Qodirjon aka katta. Sizlar ham kelinlar bir-birlaring bilan mehrli oqibatli bo'lsanglar, aka-ukalarim bir-biriga mehrli oqibatli bo'lsa, o'ylaymanki xonadonimiz tinch, totuv, barakotli, sharofatli, fayzli bo'lib, hamma niyatlarga yetamiz bolam. Sizdan iltimos endi har holda azal azalda mana bu yuklarimizga ham jufti halollari Amir Temurdek bobolarimizni ham katta-katta podsholarni ham mana shunday chiroyli yo'lga boshlagan ayollarimiz bo'ladi. Shuning uchun ham ayolning xonadonning farishtasi, sarishtasi ozgina bo'lsa ham kelinki o'g'illarimizga nasihat berib, shularni yarashtirib qo'yaylik bolam, maylimi? Xo'pmi? Xo'p dedajon. Xo'p. Men ham aytyapman.
Endi aytganimni qilib qolarlar. Nasib qilsa yana aytaylik. Manam onasi ham gapiryapmiz bolam. Zora-mora insof berib, yarashib ketsa, Xudo xolasa hamma ishlarimiz o'ngidan keladi. Aytganingiz kelsin, dadajon. Mayli bolam. Men hozir sizga choy olib kelaman, dadajon. Rahmat bolam, rahmat. Baraka toping. Voy bolam, yaxshi keldingmi? Sog'liqlaring yaxshimi? Qudam yaxshimilar? Kuyovim, anchadan beri kelmaysan-a bolam. Sog'intirib yubording-ku jon bolam. Ko'zlarim quvlab ketyapti-ya jon bolam. Oy jon, yaxshi, rahmat. Yuribmiz. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Dadajonim yaxshimilar? Allohga shukr. Yaxshi. Shu men ham yuribman-da. Nevarangizni o'qishlari bor. To'garaklari bor. Shu bilan yugurib yuribmiz-da. Yaxshi. O'qit. Vaqti hozir o'qiydigan paytda. Yaxshi. Sog'inib keldim-da sizni. Yaxshi qipsan, yaxshi bola. Oychan, rahmat bola. Opacha, rahmat. Choynakni oldimga yaqinroq qo'ying-da. Ovqatni harakatini tezroq qiling. Bir pasta hozir ketamanga tushib qoladi. Onasini uyidan ilon chiqqan. Tez yugurib ketib qoladi. Onang o'rgilsin. Oyjon. Bu ukamla endi qachongacha shunaqa qilib yurmoqchi ekan? Men kuyovingizni yonida ham, uydagilarni yonida ham rosa sharmanda bo'ldim-ku. Tilim qisiq bo'lib qoldi. Shu bir o'rtaga olib turib gapirmaymizmi? Men o'sha kun kelib, bir-ikki gap gapirdim. Baribir ta'sir qilmadi shekilli. Qizim, meni ham, dadangni ham aytadigan gapi qolmadi. Mana, sen ham gapiribsan. Insofni o'ziga bermasa, bilmadim. Nima qilishga ham hayronman. Insofni o'ziga bersin, bolam. Qachongacha bitta uyda yashab, gaplashmay yurishadi? Hammasiga vaqt davo. Onalarga ham osonmas ekan bolam. Qaysi birini ko'nglini olay? Siqilmang. Sultonga gapirsam, Qodirni jahli chiqadi. Qodirga gapirsam, Sultonni jahli chiqadi. Yuragim adoyu tamom bo'ldi. Ikkalasi ham meni o'g'lim-ku. Bolam bo'lsa bo'ldi, oyjon, siqilmang. Zora insof berib qolar. Shuni ayt, bolam. Bollarimni mehri ajralsa ajralib ketyapti-ku. Lekin men mehrimni ikkiga bo'la olmayman-ku, bolam. Bo'ldi, oyjon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar yana bir marta shu amakinga salom berganingni eshitsam, tilingni sug'urib olaman. Voy, assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Men tushunmadim gapingizga, bolam. Nima deganingiz? Sen amakinga salom bersang tilingni sug'urib olaman deyapsiz. Bolada nima ayb, bolam? Axir siz ertaga shu bolangizdan yomonlik qaytishini istamaysiz-ku. Bu qaytar dunyo. Salom bu
Allah'ın karzı, salam bu Allah'ın mübarek namı. Nima deganingiz bu? Ay Şerdiya. O'ning aynisa keliningdan bilgin. Qizing aynisa kuyovingdan bilgin. Shiyamga bo'ldimi? Siz oilada tinchlik xotirjamlik bo'lishni istamaysizmi qizim? Siz eringizga nasihat qiling. Aka-ukalar yarashsin. Xonadonimizda tinchlik xotirjamlik fayzi barokat hamroh bo'lsin. Boshqa mani eshitmayin. Bolangizni to'g'ri tarbiyalang. Ertaga o'zingizga yomonlik qaytmasin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Dadajon. Meni ovsinimda husumatim yo'q. Lekin akajonni qilgan ishlarni men hech qachon kechira olmayman. Nima haqlari bor edi meni o'g'limga qo'l ko'tarishga? Qizim. Bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan. Nahotki jigar ozginagina yaxshi yo'lga boshlagan bo'lsa, ozginagina azor bergan bo'lsa, shuni kechirmasi kerakmi? Ah. Bolani o'rtasiga tushmanglar. Tushundingizmi, kelin? Meni sizga boshqa aytadigan gapim yo'q. Bolani to'g'ri tarbiyalang. Xo'p bo'ladi, dadajon. Yur. Ey, opa. Rosa ham asabim buzilib turibdi-da. Nimaga? Ko'rmaysizmi? Akajonning o'g'illari qizimga kun bermaydi. Jonga tegib ketdi. O'zi bittayu bitta tilab olgan qizim bor. Sochlaridan tortadimi ey? Asabiga tekkani tekkan. Xullas, nima qilishga ham hayronmanda. Men sizga aytsam, Ozodaxon, har kun ko'chaga chiqqanimda ko'raman. Shu bola hech ham kun bermaydi sizning qizingizga. Hali sochidan tortadi, qitmirlik qiladi, uradi. Uni haddini bir ko'rsatib qo'yishingiz kerak. Bir urishing, yaxshilab urishib bir nima qilsangiz, o'z haddini bilib qoladi. Ikkinchi qilmaydigan bo'ladi. Men ham shunaqa deb o'ylab turibman, opajon. Assalomu alaykum, keling. Yaxshimisiz, tuzingmisiz? Yaxshi keldingizmi? Opa, yaxshimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Alloh akbar. Hozir suhbatingizni eshitib qoldim. Opa, bu nimasi? Men sizni kap-katta odam, aqli hushlari joyda, xuda andali, navarali, tushungan ayol deb yursam, nima nasihat beryapsiz keliningizga? Iya, qaytanga to'g'ri yo'lga solish o'rniga meni jigarlarim bolalariga qarshi qo'yyapsizmi? Yo'q, unaqa niyatim yo'q. Ko'rganimni aytdim-da, Nodirjon. Ko'rsangiz ham, ko'rmaganga oling. Xo'p. Opa, meni jigarim bolalari uyimga keladimi? Ular xohlagancha o'ynaydi. Xohlagancha to'zitib tashlaydi. Lekin men biron marta jigarimni bolalariga qo'pol bo'la olmayman va bunga ham yo'l qo'ymayman. Mayli. Marhamat, siz uchun uyimiz eshigi ochiq doim, lekin bunaqa fisq-fasod nasihatlaringiz bilan kirmang uyimga. Yaxshi niyatda kirsangiz kiring. Qo'shnichilik. Men ham Xudodan qo'rqaman. Mayli, uzr. Mayli, Firuza. Men bora qolay, Ozodaxon, chiqarsiz uyga. Xo'p. Menga qara. Ha? Nasihat olyapsanmi? Yo'q, endi gaplashib. Dardingni aytishga boshqa odam topa olmadingmi?
Ha? Senden sorayapman. Yo'q, endi. Kep-kep uyingni, sirini shu ayol bilan bo'lishyapsanmi? Menga qara. Yana bir marta shu ayol bilan g'ibatlashganingni ko'rsam, mendan xafa bo'lma. Tushundingmi? Tushundingmi? Xo'p. Dadasi. Bor ovqat so'z. Ha, bu qo'shnilar. Bolalar mana shunaqa qilib bir-bir bilan urushib, o'ynab katta bo'ladi-da. Endi shu bolalarning o'rtasiga tushib, nafaqat yaqinlarimdan, qo'shnilarimdan ham men ayrilish xohlamayman. Ey Alloh. Hayotda ne xato qilgan ekanman. Ota-onamning xizmatini qilib, duosini olgandim-ku. Nega farzandlarim bunaqanga bir-biriga oqibatsiz bo'ldi? Nega? Akang bilan oralaringda biror jiddiy gap bo'ldimi? Ishimga qaraganda gaplashmayotgan ekansizlar. Uyda ham, ko'chada ham, hovlida ham, yurish-turishda ham muomala qilmayotgan ekansizlar. Nimaga bo'zi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Endi dada, bilasizmi? Sizni aralashtirmaylik. Kelishib olamiz o'zimiz. Nima desam ekan? Endi siz gacha yetib borishi shart emas-ku. Mumkinmi? Kel o'g'lim, kel. Kel. Haliga chaqirtirgan ekansiz. Kel o'g'lim, o'tir. Keyroq kirarman. Men ukam bor joyda o'tirmayman. Keyin o'zim kelib, boshqatdan gaplasharmiz. Uzr. Hozir gaplashib olsak bo'lmaydimi? Uzr dada. O'g'lim, nima ish qilgansan? Akangni shunchalik sendan dili og'rigan, a? Nima qilgansan? Dada, men ham 30dan oshdim. Nimaga mendan so'ramayapsiz? Akang nima ish qilgan, seni bunchalik diling og'rigan deb. Balki ehtimol akam xafa qilgandir. Balki akam nohaqdir. Siz qiziqmayapsiz shunchaki. Senga aytadigan ikki og'iz gapim bor, o'g'lim. Maylimi? Agar ukam to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, keyin gaplasharmiz. O'g'lim, 2 daqiqa o'tiring, xo'p, degin, kelib olaman. Mayli. Safarlaring bexato, ishlaring o'ngidan kelsin, xol. Alloh akbar. O'g'lim. Meni bir narsalar juda qiynab turibdi, bolam. Xonadonni fayzi barokat. Yaxshilik, ezgulik, mehr oqibat ko'tarilib qolyapti. Sendan iltimosim, sen endi katta o'g'limsan. Ukang tug'ilganda esingda bormi, qanchalik xursand bo'lgan eding? Meni ham ukam bor, qanotim bor, jigarim bor deb. Xursand bo'lgan eding, o'g'lim. Endi ukangga sen ham ozgina nasihat qil. Ko'p narsalar eshityapman. Ukang nopok yo'llar bilan pul topyapti. Ukang har xil nopok yo'llarga kirib olyapti, o'g'lim. Sen ham ozgina bo'lsa ham gapirgin. Akasan-ku, mehrli oqibatli bo'linglar. Bir-biringizga mundoq oqibatli bo'linglar. To'g'ri yo'lga boshla ukangni, o'g'lim. Dada. Baribir men aytganimni qilmaydi. Yaxshisi o'z gaplasha qoling dada. O'g'lim, tepsa tebranmaydigan bu o'g'lingiz. Aytdim,
gapirdim. Baribir foydasi bo'lmayapti. Dada, men sizga avval ham aytganman. Meni bunaqa jigarim, bunaqa ukam yo'q. Unday dema bolam, unday dema. Azal azaldan siyle-i rahm degan narsa bor. Xonadonda aka-uka, ota-bola bir-biriga mehri oqibatli bo'lmasa, fayzi barakot bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi bolam, gunoh. Ozgina bo'lsa ham selam nasihat qilgin. To'g'ri yo'lga boshla bolam, to'g'ri yo'lga boshla. Onangga men ham gapirdik. Lekin xonadonimizda agar mehr-muhabbat oqibat bo'lmasa, barakot ham, fayz ham, yaxshilik ham, mehr-oqibat ham bo'lmaydi, bolam. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Agar yana bir marta shu amakinga salom berganingni eshitsam, tilingni sug'urib olaman. Voy, assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Men tushunmadim gapingizga, bolam. Bilma deganingiz. Sen amakinga salom bersang tilingni sug'urib olaman deyapsiz. Bolada nima ayb, bolam? Axir siz ertaga shu bolangizdan yomonlik qaytishini istamaysiz-ku. Bu qaytar dunyo. Salom bu Allohning qarzi, salom bu Allohning muborak nomi. Nima deganingiz bu? Ay shartiya. O'g'ling aynisa keliningdan bilgin. Qizing aynisa kuyovingdan bilgin. Shu ham gap bo'ldimi? Siz oilada tinchlik xotirjamlik bo'lishni istamaysizmi, qizim? Siz eringizga nasihat qiling. Aka-ukalar yarashsin. Xonadonimizda tinchlik xotirjamlik, fayzu barokat hamroh bo'lsin. Boshqa mani eshitmayin. Bolangizni to'g'ri tarbiyalang. Ertaga o'zingizga yomonlik qaytmasin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Dadajon. Meni ovsinimda husumatim yo'q. Lekin akajonni qilgan ishlarni men hech qachon kechira olmayman. Nima haqlari bor edi meni o'g'limga qo'l ko'tarishga? Qizim. Bir bolaga yetti mahalla ota-ona degan. Nahotki jigar ozginagina yaxshi yo'lga boshlagan bo'lsa, ozginagina azor bergan bo'lsa, shuni kechirmasi kerakmi? Ah. Bolani o'rtasiga tushmanglar. Ey Alloh, o'zing insof ber. O'zing haq yo'lga boshla. Xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, fayz barokat hamisha hamroh bo'lib, jigarlar orasida mehr oqibat, muhabbat hamisha hamroh bo'lsin. Allohim, o'zing sabr ber. Sardorbek bolam. Shu uydagi devorlarni hammasini o'zing chizib tashabsan. Ha, bunga qancha mehnatimiz singan. O'zi yaqindagina remontdan chiqarganmiz. Boshqa chizmagin bolam, xo'p. Tushundinga? Xo'p. Ha, tinchlikmi? Nimani tushunish kerak meni bolam? Men devorlarga chizmagin deb tushuntirayotgandim. Tushuntiradigan onasi bor, sizga qolmasin. Keyin bolam xohlagan devoriga bemalol rasm chiza oladi. Chunki bu uyni, remontini meni erim qilgan. Sizni eringiz jiyan nima qilib qo'ydi? Bolam xohlagan ishini qiladi.
sizni ishingiz bo'lmasin. Avval siz bitta bola tug'ib oling. Katta qiling. Keyin aql o'rgatasiz. Agar men hozir farzandli bo'la olmayotgan bo'lsam, hammasi Allohdan. Men bu narsalarni tilab olganim yo'q. Menga qarang. O'zi anovi erizni urgani yetardi. Sizniki oshib tushdi. O'tir mana bu yerga. Meni bolamga umuman gapirmang. Meni noto'g'ri tushundingiz. Mayli. Alloh o'zi insof bersin sizga. Noto'g'ri tushundingmish. Menga insof so'raguncha, o'zingga bola so'ra. Sen nima gendimay o'tiribsan? Xonai Ka'bani ham ming bor ziyorat aylasang, to otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmas seni. Bir marotaba ota-onaning dilini og'ritgan murodiga yetmaydi. Butun qilgan savob ishlaringni yuvib tashlaydi. To'ating behudadur. Hargiz topolmassan samar. Sad hazoron nekini bir xo'y badbarham urar. Ey muqaddas domaning kuydi o'zingdan bexabar. Arsh-i Azamdan ulug'dur. Bandaga amri padar. To'ating rozi emas. Tavbang qabul bo'lmas seni. Ey parvardigor, farzandlarimga insof ber. Allohim, o'zing haq yo'lga boshla. O'zing rahnamo bo'l, Alloh. Hilola. Labayoyjon. Shahrina. Labayoyjon. Anchadan beri sizlarni poylab, kuzatib yuribman. Oraylardan qora mushuk o'tganmi? Bu qanaqa gaplashish? Ikkita ovsin degani opa-singil emasmi? Nimasi bu? O'g'ling yomon bo'lsa ham, kelining yaxshi bo'lsin degan. Ishonganim sizlar bo'lsanglar. O'g'illarim ko'chada to'g'ri yo'lga soladigan sizlar, aynitadigan ham sizlar. Ko'zimiz tirikligida ahil bo'linglar. Agar sizlar ahil bo'lsanglar, opa-singildek bo'lsanglar, o'g'illarim ham ahil bo'ladi. Ajratadigan ham sizlar, ahil qiladigan ham sizlar. Oyjon, bilasiz Sardorbekni qanday yaxshi ko'rishimni. O'zi akajon urganlarida juda ham xafa bo'ldim. Boya kelinoyim urushayotgan paytida esa jahlim chiqqanidan yomon gaplar aytibordim. Juda ham afsusdaman to'g'risi. Kelinoyi, agar iloji bo'lsa meni kechiring. To'g'risi o'zimni bilmay qoldim. Bundan keyin hech qachon dilingizni og'ritmayman. Ana, Shahrinaxon, ko'rdingizmi? Lolaxonni ichida kiri yo'q. Lov etib yonadi, yana asl holiga keladi. Kechira qoling. Opa singildek yuringlar ko'zimni oldida. Oyjon, men ulardan xafa emasman. Hamma ham xato qiladi-ku. Jahl ustida odamlar nimalar deyavormaydi.
Mayli da Lola, lekin men boya o'g'lingizni urishganim yo'q edi. Bilaman kelinoyi. Sardorbekni xohlaganingizcha urishing. U ham sizning farzandingiz. To'g'rimi oyijon? Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Bir quchoqlab qo'yay go'zalimni. Boringlarga shukr. Qizimdan ham a'lo bu meni kelinlarim meni. Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Oyijon, ola bey, qachondan beri osh yeganimiz yo'q. Bugun bir ovsinlar osh qilib beraylik-a. Shunaq qilinglar. Ko'pchilikni qo'li tegsa shirin bo'ladi. Ikkita ovsin baravar qilinglar. Xo'p, bir qo'linglardan yarashish oshini yeyman. Endi aka, yoningizga men jiddiy masala bilan keldim. Xo'sh. Nima ekan? Aka. Ukiz bilan aloqalaringiz uzilib ketmasin deb aytmagandim. Lekin ukiz mehmonxonani bankrot qildi. Bundan xabaringiz bormi yo'qmi bilmayman. U mehmonxonani ishratxona qilib tashagandi. Aka, men kelganimning aslida sababi bu emas. Meni yoningizga olsangiz, siz bilan birga ishlasam. Hammasi zo'r bo'ladi. Siz ishlaringiz yurishib ketadi. O'zi hamma ayb Sulton akaning o'zida bo'ldi. Menga hech qanaqa aloqasi yo'q. Men hech narsa qilmaganman. Lekin meni ayblab ishdan bo'shatib yubordi. Rostami? Men seni tanimas ekanmanmi? Mardon, mardon. Endi u tovuq sekin tuxum bermay qo'ygandan keyin mendan tuxum so'rab kelyapsanmi? Aka, unaqa emas. Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Yo'qol ko'zimdan. Aka, xato qilyapsiz. Yo'qol dedim. Mayli. Men ketaman. Lekin adashdingiz. Ukizni hali ko'p qing'irishlari bor, sizga aytmayapman. Ey, men senga nima dedim? Yo'qol. Tronningdan. O'zim azam bo'lmayotgan paytda mana shu narsa kerak edi. Nimaga o'sha paytda menga aytmading? Men u filos bilan o'zim gaplashaman. To'g'risi, o'sha vaqtda aytishga qo'rqdim. Menga qara. Kallang joydami seni? Uyimizni ichigacha kirib kelgan odam. Ertaga boshqa narsadan ham tap tortmaydi, bilasanmi? Men siz jo'natgansiz deb o'ylabman-da. Bug'i o'ldiraman. Maraz. Sen aqling joyidami o'zi? O'ylab ish qildingmi? Uning ustiga uyda hech kim yo'q ekan. Bir begona erkakni kiritasan bu uyga. Qayerdan bilibman men? Siz jo'natgansiz deb o'ylabman-da. Nimaga senga ishonishim kerak hozir? Qo'ng'iroq sen bo'ladi-yu. Uyga kelishingizni kutdim. Oqlama o'zingni. Nima atalib qildi? Qanaqa ismotlaysan? O'chir ovozingni. Agar men sizga yolg'on gapirganimda kelganini yashirardim. Ishonmasakansiz nimaga men bilan yashayapsiz? Sen bilan keyin boshqacha gaplashaman. Bor, yo'qol ko'zimdan. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Yo'qol dedi. Thank you.
Aka to'g'risi, mehmonxonani ishlari ancha orqaga ketdi. Hech qanaqa pullarimiz qolmadi aylantiradigan budjetda. Odamlar qarzini so'rab kelishni boshladi. Biriktasi yonimga kelib janjalam qildi. Aka, biror nima o'ylab topmasak bo'lmaydi. Nimadir qilish kerak. Bo'ldi. Gaping tugadimi? Seni shu gaplaringga meni ishonadi deb o'ylayapsanmi? Meni uyimga nima uchun bording? Aka, men hozir tushuntirib beraman. O'chir ovozingni. Bugundan boshlab ko'zimga ko'rinma. Mehmonxonadan qancha pul yegansan? Qancha o'g'irlagansan? Hammasini hisobini qilib qo'yganman. Qanchaligini o'zing ham yaxshi bilasan. Yashab turgan uying meni nomimda. Meni uylarimni bittasini olib, arzimagan pulni berib, aka qolganini falon kuni beraman, piston kuni beraman deb, na puldan, na uydan chiqib ketishingdan darak bor. Senga 20 kun muhlat. Pulni hammasini joyiga qaytarib qo'yasan. Yoki qamalib ketasan. Menga hech nimani tushuntirishing shart emas. Hech narsani isbotlashing ham shart emas. Men hammasini bilaman. Kameralarni hammasini yaxshilab kuzatib chiqdim. O'zing uchun ham, bola-chaqang uchun ham bunaqa ishlarni yig'ishtir. Bu yaxshi narsa emas. Seni deb dadam bilan, akam bilan qarshi chiqib bo'lsa ham harakat qildim. To'g'ri yo'lni topishing, to'g'ri yo'lga tushishing, to'g'ri yo'lda yurishing uchun harakat qildim. Lekin sen o'zgarishni xohlamayapsan. Agar o'zgarsang, xohlagan imkoniyatingni qilib beraman. Agar o'zgarmasang, 20 kun ichida pulni joyiga qo'yib qo'yasan-da, uy senda qoladi. Agar yo'q desang, uyni topshirasan-da, o'zingga boshqa ish qidiraverasan. Boshqa gapim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biror yangilik bormi? Doktorlar nima deydi? Yana eski gapmi? Doktorlar aytishdiki, siz yaqinda ota bo'lasiz. Nima? Rostdanmi? Rostdan. Yana bitta qaytargan. Yana bitta qaytargan. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Bilasanmi? Haliga tilimam aylanmay qoldi. Bu gapni eshitish qanchalik yana bitta eshitdi. Siz yaqinda ota bo'lasiz degan. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Xudoyam o'zingga shukr. Menga bu narsa olib bermaysizmi? Nima olib beray, ayt. Xohlagan narsangni olib beraman. Xohlasang, jonimni ham berishga tayyorman. Rahmat. Siz sog' bo'lsangiz bo'ldi. Ha. Aka. Men qilgan ishlarimdan afsusdaman. Sizni juda ham ko'p xafa qildim. Ishlaringizga faqat halol berib ko'p qiynab qo'ydim.
siz gaplaringizni faqat dushmanning gapidek qabul qildim. Ana endi ko'zim ochilib xatolarimning hammasini tushunyapman. Kech bo'lsa-yam. Uka, sen meni jigarimsan. Bir uyda begonada yashash menga juda ham og'ir bo'ldi. Hamma narsaga ham e'tibor bermasligimiz kerak ekan. Agar mendan ham o'tgan bo'lsa, uzr. Endi aka, o'rtada shayton bor deyishadi-ku. Meni kechiring. Yuzingizga qarashga betim bo'lmayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bolajonlarim. Hozir sizlarning gaplaringizni eshitib, rostini aytsam, qattiq xursand bo'ldim. Shu paytgacha o'ylab yurardim, go'rimda ham tish otmasmikanman deb. Jigarlar bir-bir bilan teskari bo'lsa, go'ringda ham tinch yotmas ekansan. Katta rahmat sizlarga. Bolajonlarim, bundan keyin hech qachon, hech vaqt bir-birlaringa teskari bo'manglar. Agar ota-onam go'rida tinch yotsin desanglar, mehrli muhabbatli oqibati bo'linglar. Rahmat sizlarga. Farzandlari rohatini ko'ringlar. Baxtli, saodatli bo'linglar. Sizlardan mingdan ming roziman. Bolalarim. Qani bismillahirrohmanirrohim. Iloha amin. Xudoyi xudovanda poko parvardigora. Jumlai mo'min bandalarning qatori. Farzandlarimning umrlari uzoq rizqlari mo'l bo'lib, Alloh bergan farzandlarni berilarini kelin-kelinlarning rohatini, baxtini ko'rib, umri joni rizq ro'zi kasb-kollarga barakot va sharofatlar ato etib, o'zing aziz qilib ikki dunyoda sharofatli barokatli qilib, saodatli bo'lib, baxtin rohatin ko'rib yurishni hammamizga nasib ro'zi aylagin Allohim. O'sha qarab, baxtli saodati bo'lib, ikki dunyo saodatiga Alloh musharraf etsin bolajonlarim. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Amin. Rahmatka ya rahmon rahimin. Rahmat sizlarga. Rahmat bolajonlarim. Rahmat o'g'illarim. Rahmat. Baraka topinglar. Rahmat bolajonlarim.